Turdan o'rin olgan dastlabki 5 uchrashuvda muxlislar birgina durangga guvoh bo'lishdi. Bu Toshkentdagi Obod va Qizilqum o'yinidir. Chempionatning dastlabki 3 ta turida Obod jamoasi raqiblar darvozasiga birorta ham to'p kirita olmagandi va o'sha noxush an'ana bu turga kelib buzildi. Joriy mavsumning dastlabki 3 ta o'yinda ketma-ket g'alaba qozongan navoiyliklar bu gal ham birinchi bo'lib hisobni ochishdi. O'yinning 13-daqiqasida Pavel Salomin o'z jarima maydoni ichida to'pni qo'l bilan o'ynagani uchun penalti belgilandi. Ilhom Yunusov 11 metrli jarima to'pini darvozaga aniq yo'lladi. 0-1. 25-daqiqada Pavel Salomin mehmonlar darvozasini nishonga olib, Obodning Oliy Ligadagi tarixiy ilk golini urdi. 1-1. Ikkinchi bo'limga o'tib tomonlar yana bittadan gol almashdi. Obod hujumchisi Shohruz Norxonov 57-daqiqada navoiyliklar darvozasiga ikkinchi to'pni ham kiritishga muvaffaq bo'ldi. Bu esa raqiblarning rejalarini butunlay o'zgartirib yubordi. Ikkinchi goldan so'ng to'liq himoyaga o'tgan mezbonlar 86-daqiqada xatoga yo'l qo'yishdi va bundan Qizilqum futbolchisi Fayzulla Qambarov foydalangan holda hisobni tenglashtirdi. 2-2. Bu hisob o'yin oxiriga qadar o'zgarmadi. Qo'qonda buxoroliklar mehmon bo'lib 78-daqiqada Salomat Qutubboyev urgan gol evaziga g'alaba qozondi.